Xolis berilgan qarz. Yangi yil arafasi edi. O'rikzor bozoridagi bir akamizning do'konida ishlar edi. Tanishib menga to'la ishongani uchun do'konning hisob-kitobidan tortib, buyurtma mollarigacha topshirib qo'ygan edi. Yonimdagi do'konda savdo qiluvchi akaxon bir kuni oldimga kirib, hol-ahvol so'ragandan so'ng, bayram oldi yaxshi ketadi deb, Turkiyadan katta partiyada mandarin buyurtma qilganini, bojxona xarajatlari uchun 2 million pul yetmayotganligini, imkon bo'lsa yordam berishimni aytib qoldi. Aka, bilasiz, do'kon o'zimniki emas. Kassa topshiraman. Bir hisob-kitob qilib sizga ertaga xabarini beraman, dedim. Ertasi kuni hisob-kitob qilib, 3-do'kondor guvohligida 2 million unga berdim. U ham xursand, bollarini olib chiqib savdoga tushdi. Oradan 2-3 kun o'tib, u kishi bozorga kelmay qo'ydi. Birinchi kuni e'tibor bermadim. Ertasi kuni ham ahamiyat bermaslikka harakat qildim. 3-kuni guvoh bo'lgan do'kondorga, aka, vaqtingiz bo'lsa uylarga o'tib kelaylik, deb iltimos qildim. U kishining yuragi yomonligini, yolg'iz yashashini bilardim. Uyga borib, eshikni taqillatdik. Eshik ochiq, lekin ichkaridan zanjir qilingan. Uyda odam borligi bilinib turardi. Haligi guvoh akamiz bilan tashqariga chiqib, mahalla raisini, posbonni, uchastka nozirini chaqirib keldik. Eshikning zulfini buzib, ichkariga kirsak, aka hushsiz yotar, nafas olmasdi. Qo'ldan kelgancha rasm-rusumlarini qilib, yuvib kafanlab dafn etdik. Oradan 2 kun o'tib, haligi guvoh do'kondor aka oldimga kirib, endi nima bo'ladi dedi. Gapidan piching ham, kinoya ham xavotir sezilib turardi. Sir boy bermaslikka harakat qilyapman-u, lekin ichimdan o'tganini o'zim bilaman. Har holda do'kon o'zimniki bo'lmasa ham, to'yga deb yig'ib qo'ygan pullarim bor edi. Oyning oxirida hisob-kitobga o'sha pulni qo'shib, bu yil bo'lmasa ham keyingi yil uylanishimni reja qilib, o'zimni shunga tayyorlay boshladim. Oradan bir hafta o'tdi. Do'konchilar bilan suhbatlashib turgan edik. Eshigimiz yoniga yap-yangi Lacetti kelib to'xtadi. U paytlar Lacetti endi chiqqan. Ko'cha-ko'yda onda-sonda ko'rinib turar edi. Ichidan bashang kiyingan, ro'mollarini keng qilib o'ragan ayol tushib, Doniyor degan bolaning do'koni qaysi deb so'radi. Guvoh bo'lgan do'konchi aka meni ko'rsatgan edi. Ayol mashinaning bagajidan bir sumka pulni olib, do'konimga kirdi. Uka, men Ahmad akangizning ayoli bo'laman. O'zim Turkiyada yashayman. Ahmad akangizga molni men chiqarib turardim. Bojxona xarajatlari uchun sizdan pul olganlarini aytgandilar. Uydagi daftarda ham yozilgan ekan. Hali sizga pulni qaytarmabdilar. Mana o'sha 2 million deb ayol pulni qo'limga tutqazdi-da, mana bu Ahmad akangizning soati. Doim taqib yurar edi. Shu soatni sizga hadya qilsam, deb do'kondan chiqib ketdi. Yonimdagi do'konchi aka hayron. Bir chiqib ketgan ayolga, bir menga, bir qo'limdagi soatga qaraydi. 2 kunlardan keyin o'sha akamiz bilan Sumga bordik. Aylanib yurib soatni o'sha yerdagi soat sotadiganlarga ko'rsatdik. Brilliant soat ekan. Agar sotmoqchi bo'lsak, Hozirning o'zida 14 000 dollar berishlarini aytishdi. Keyinchalik ayrim do'konchilar pulni bekor men bermagan ekanman deb afsuslanib qolishganini eshitdim. Xulosa: unutmang, Yaratuvchimiz xolis va Allohga tavakkal qiluvchi bandalarini sevadi. Kimgadir yaxshilik qilib, tama qilmaydiganlarning mukofotini bandalar emas, Alloh beradi. Alloh uchun xolis yaxshilik qilib, uning sevimli bandalarini qatorida bo'lishga intilaylik. Alloh oson qilsin.